Dunyo ko'rgan filosof. Jahonda sen yagona, dehqoning doim mardona, to'y bayraming shodiyona, san'atga boy filosof. Xalqim mani bunyodkor, san'atda tengsiz ijodkor, dehqoni tanti paxtakor, gullagan voha filosof. Pahlavon Mahmud gumbazi, moziydan keladi sasi, uzun kalta minorasi, sharqdan mashhur filosof. Komiljon qancha yozsa ham oz, san'atkorim bo'lsin daston. Operator Mansur Jarangasin Bo'riyev. sho'x bir ovoz, dillarda daston. Jurnalist Muhammad Fozil Ubadullayev. Mustaqilligimizga ko'z demasin. Kelayotgan mustaqillik bayramimiz muborak bo'lsin. Iloyim, xalqimiz sog' omon bo'lsin, yurtimiz tinch obod bo'lsin. Yoshlar to'g'risida prezidentimiz juda ham qayg'uryapti. Yoshlarimiz sog' omon bo'lsa, ishlarni rivojlantiramiz. Endi qancha so'zlasak, qancha muborak.